janjallashib ketib qoladi. Biri ikkinchisini yo'lini qisadi. Xuddi bir dunyoni ish qolib ketyapti, busiz hal bo'lmaydi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilarki, bosiqlik bu Allohdandir. Shoshqaloqlik esa shaytondandir deganlar. O'z joniga qasd qilishlik bilan barobar degan. Bu yaqinda Samarqandda bo'lgan avariyani ko'pchiligimiz ko'rdik. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Alloh subhanahu va taologa beadad hamd va sanolar. Payg'ambarimiz Muhammad alayhi salatu va salomga durud va salovatlar bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizdan bu juma va jamoatlarimizni husn ijobat qilsin. Xulus niyat bilan bosilgan har bir qadamlarimizga ajr hasanotlarni bisyor qilib bandachilikka borib bilib bilmay qilgan sahv va xatolarimizga kafforat bo'lishligini Alloh nasib aylasin. Muhtaram azizlar, bugungi suhbatimiz hala hammalarimiz uchun eng muhim masalalardan, hozirgi kecha kunduzda nihoyatda dolzarb mavzulardan, islom dinida yo'l harakati intizomiga e'tibor berishlik mavzusida bo'ladi. Dar haqiqat Alloh subhanahu va taolo siz va biz insoniyatga ko'plab mahluqotlarni bo'ysindirib qo'ydi. Ko'plab narsalar insoniyat uchun. Qadimda Alloh subhanahu va taolo shu tuyalar bo'lsin, ot bo'lsin, hachir eshaklar bo'lsin, transport vositasi bo'lgan. Uzog'imizni yaqin qilaydirgan, og'irimizni yengil qilaydirgan vositalar bo'lgan. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki, "Astaiz billah va tahmilu asqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Inna rabbakum la raufur rahim. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazina wa yakhluqu ma la ta'lamun." Shuningdek, mazkur hayvonlar sizlar jonlaringizni qiynab yetadigan yurtlarga yuklaringizni ko'tarib borur. Albatta Robbingiz mehribon va rahimlidir. U yana minishingiz uchun va zinat sifatida otlar, xachirlar va eshaklarni yaratdi. Va yana sizlar hali bilmaydirgan narsalarda ham yaratur deb Alloh subhanahu va taolo oyati kerimada marhamat qilgan. Mana shu oxirgi oyat va sizlar bilmaydirgan narsalarda hali yaratur deganlari mana bu 20-asr, 21-asrga kelib biz ota bobolarimiz ko'rmagan transport vositalarini ko'rdik. Hali kelajakda bizni zurriyotlarimiz ko'raydirgan qanchalari bor. Buni Alloh biladi. Alloh buni tajrid tadrijiy chiqarib boraveradi. Demak, inson jamiyatda yasharkan o'zaro munosabatlarini to'g'ri yo'lga solishlik, insonlarni turli zarar va ko'ngilsizliklardan saqlash maqsadida yo'l qoidalari joriy qilingan. Hozirgi paytda ushbu qoidalar xalqaro qoidalar darajasiga ko'tarilgan. Bu qoidalarga hammadan ko'ra siz va biz musulmonlar amal qilishligimiz nihoyatda matlub bo'ladi. Ba'zilar eshitib qolamiz, bu qoidalarni g'ayri dinlar chiqargan. Shuning uchun bunga amal qilishlik joiz emas deydi. Yo'q, bu xato e'tiqod bo'ladi. Xato gap bo'ladi. Insoniyat manfaati uchun halollikka, poklikka, to'g'rilikka chiqarilgan bu qoidalarga amal qilishlik bu musulmonni burchi bo'ladi. Hammadan ko'ra musulmon haqliroq bo'ladi. Transport vositasini boshqarishda musulmonlar rioya etishliklar lozim bo'lgan ko'plab shar'iy qoidalar mavjuddir. Eng muhim vazifa inson ulovda yurganida o'zi va o'zgalarni xatarga qo'ymasligi, piyodalar, yo'lovchilar va boshqa haydovchilarining hayotini xavfga solmasligi lozim bo'ladi. Qoidani buzish boshqa bir yo'l harakati ishtirokchisi haqini poymol qilishlik bo'ladi.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytadılar ki la darara ve la dirar. İslam'da zarar berişlik ham, zarar körüşlik ham yoktur dediler. Demek bu narsadan her birimiz agah bo'lishligimiz lazım bo'larkan. Yani birovga zarar berişlik, birovda hakkını poymol qilishlik, o narsalar hiç kaçan durus bo'lmaydirgan narsalardandır. Hadis şerifte aziyet deyilyapti, zarar. Aziyet nihoyatda keng qamrovli. Aziyet til bilan bo'lishligi mumkin. Yoki boshqa holatlarda eng qo'pol ko'rinishligi bu til bilan bo'ladi. Xususan yo'l harakati qoidalarida ko'plab guvohi bo'lamiz. Janjallashib ketib qoladi. Biri ikkinchisini yo'lini qisadi, yo'l bermaydi yoki boshqa bir holatlar natijada dahanaki jangga aylanib ketib qoladi. Haqoratlar, kuragida turmaydirgan gaplar bu musulmon insonga yarashmaydirgan holatdir. Peygamberimiz aleyhi salatu vesselam aytadılar ki Sibabul muslimi fusukun ve qitaluhu kufrun. Ravahu imamul muslim. İmam muslim rivayet kılgan hadiste Resulullah aytadılar ki Müslümandı söküşlik bu fasıklıktır, fiskdir. Onu öldürüşlik, o bilen uğruşlik ise küfürdür deyaptılar. Fasık günahtı aşkara kılaydırgan kişiye nispetten aytılar. Açık aydın sigaret çekip duruşlik, açık aydın fahş işlerde kılışlik, köçelerde arak içip mes bulup yürüşlik, bu fasıklık. Açık aydın, hemen ilan kılıyor. Kud düşünüydük, transport vasitelerini açık aydın, bravlarge zarar bereydirgen halette baş karışlık hem, bu fasıklık da alamet. Bundan ihtiyat buluşlukumuz lazım bularken. Bulaz bulmaz ki signallerde çalışlık. Ha, yok ki musikalarını balant koyuşlik, transport vasitesini kaltız haydaşlik, uzgarlarına azar verişlik. Bu Müslüman insanga layık emas. Hususen keçesi avtoulovni boshqargan ingizde hazır led lampiçkalar çıkıyor. Şunda yoritadi ki ko'zingizni qamashtirib yuboradi. O'zingizni yo'lingizni ko'rmay qolasiz. Bu aziyat bo'ladi. Bu azor beradi. Bu zulm bo'ladi. Qarama-qarshi yo'nalishda kelayotgan narsani ko'ra olmaysiz. O'zingizni yo'lingizni topa olmay qolasiz. Mana shunday transport vositasiga shunaqa qo'shimcha jihozlar qo'yayotganlar ehtiyot bo'lsinlar. Bu zulm bo'ladi. Boshqa haydovchiga nisbatan zulm. Zulm nima? Zulmda albatta jazosi bor degan. Unga gunoh yoziladi. Erta qiyomatda buni javobi bor. O'zimni yo'limni yoritayapman, bo'ldi deb ketavermaylik. Haq bor, huquq bor. Birovda haqqini rioyasini qilishimiz kerak. Va mana shu ishni qilib berayotgan ustalar ham ogoh bo'lsinlar. Gunohga sherik bo'ladi. Uni sotayotgan ham sherik bo'ladi. O'sha chiqqandagi standart qanday holatda o'shanday qo'yishlik kerak. Agar kim mana shunaqa led lampochkalarni qo'yib olgan bo'lsa, bugundan tavbasini qilsin-da standart holatiga o'tkazib olsin. Bu zulm bo'ladi. Mana shuni natijasida qanchadan qancha avtohalokatlar yuzaga kelyapti. Ko'zini qamashtiryapti-da yo'lda chekasida turgan to'siqqa borib urayapti, piyodalarni urib ketyapti. Qanchadan qancha insonlarni joniga mana shunday qasd bo'lyapti. U kim gunohkor? Aniqki, mana shu led lampochkalarni qo'yib, ko'zni qamashtirib, birovga aziyat berib o'tayotgan inson gunohga sherik bo'ladi. Boshlab bergan shu. Endi unga sotuvchi ham, uni qo'yib beruvchisi ham sherik bo'ladi. Ustalar, sizlardan iltimos qilamizki, kelayotgan mijozlarni har bir talabini qilishingiz shart emas. Unga nasihat qiling. Chunki hozir yoshlarimiz xususan bu narsani qo'yadi. Yosh kattalar eski standart bo'yicha yuraveradi. Yoshlarda orzu havasi ko'p. Qilig'i ko'p. Uni har bir talabini
qilib beraversangiz gunohiga sherik bo'lasiz. Unga nasihat qiling. Buni mohiyatini tushuntiring. Albatta har bir kasb egasi qilayotgan ishini halol haromini o'rgansin. Savob gunohini o'rgansin. O'sha ishni bajaryapsizmi? Uni oqibatida bu dunyo o'tar, ertaga qiyomatda uni mas'uliyati bor, javobgarligi bor. Uni his qilishimiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bir kishi kelib Rasulullohdan menga nasihat qiling yo Rasululloh dedilar. Shunda payg'ambar alayhi salatu va sallam aytdilarki, qayerda bo'lsang ham Allohdan qo'rqqin dedilar. Menga yana ham ziyoda qiling dedilar. Bir yomonlik qilsang, orqasidan darhol yaxshilik qilgin, yomonligingni o'chirad. Menga yana ham yana nasihat qiling, yana qo'shimcha qiling deganda payg'ambar alayhi salatu va sallam aytdilarki, insonlarga chiroyli xulq bilan muomalada bo'lgin dedilar. Mana bu nasihat har birimiz uchundir. Yo'lda yuramizmi, avtoulovda yuramizmi, harakatdamizmi, qayerda bo'lishimizdan qat'iy nazar Allohdan qo'rqishlikni his qilishimiz kerak. Allohga taqvo qilishimiz kerak. Mana shunda hamma ishlarimiz go'zal bo'ladi. Alloh pano bersin. Mana bu poyiz yo'l kesishmalarida turib qolsangiz, poyiz o'tib qolsa, yo'l yopiq, qarama-qarshi tomondan shu ikkita mashina o'taydirgan yo'l bo'lsa, nargi yo'lni ham to'sib hammasini yopib oladi. Xuddi bir dunyoni ish qolib ketyapti, busiz hal bo'lmaydi. Bu zulm bo'ladi. Yo'nki qizil chiroqda o'tib ketishliklar. Endi sal madaniylashaylik. Hammamiz musulmon-ku. Musulmon inson boshqalarga ibrat o'rnak bo'lishlik kerak. Ko'pchilik ustozlarni gaplarini keltiradilar. Yevropaga bordim, islomni ko'rdim, lekin musulmonni ko'rmadim deydilar. Chunki din, islom insoniyatni mana shunday tartibda, odobda bir-biriga hurmatga chaqiradi. O'rta Osiyoga keldim. Musulmonlarni ko'rdim-u, lekin islomni ko'rmadim deydilar. Islomning mohiyatini kim ko'rsatib beradi? Siz va biz ko'rsatib berishimiz kerak. Har bir harakatimizda nafaqat avtoulov, yurish turishimiz bilan biz musulmonchiligimizni, dinimizni ko'rsatib berishimiz kerak. Qadimda bir musulmon savdogarni deb Malayziya, Indoneziyalar hammasi musulmon bo'lib ketib qoldi. Bir kishini shu savdogarlarni, tijoratchilarni sharofati bilan, ularni sa'y harakati bilan, ularni to'g'ri so'zligi bilan. Qizil chiroqda qarama-qarshi tomondan yoki yon tomondan mashina keladimi, yo'qmi, u bizning yo'limiz emas. Bu qoidami? Qoidaga rioya qilishimiz kerak. Qachonki yo'l harakati xavfsizlik xodimlari tursagina biz qoidaga rioya qilib qolamiz. Yo'qmi? Bo'l, bosaveradi. Mana shu siz u bizni izdan chiqarib olyapti. Yo'lda ketasiz, orqangizdan shunaqa chiroqlar bilan azob beradi, kechasi ko'z qamashib ketadi yoki kunduzi. Yo'llarimiz borgan sari asabiy yo'llar bo'lib qolyapti. Nima uchun? Chunki siz va bizda mana shunda shoshqaloqlik ko'payib ketib qoldi. Og'irlik, bosiqlik, vazminlik degan sifatlarimiz kamayib boryapti. Musulmon o'zini tarbiyalashlik kerak. Payg'ambar alayhi salatu va salam aytadilarki, bosiqlik bu Allohdandir. Shoshqaloqlik esa shaytondandir deganlar. Og'ir bosiq bo'lishimiz kerak, vazmin bo'lishligimiz kerak. Yo'l harakatida yuribmizmi? Yo'lga chiqdikmi? Albatta biz boshqa avtoulovdagi birodarlarimizni hurmat qilishimiz kerak. Haydovchilar bir-birini hurmat qilaydirgan bo'lsa, bu kabi ko'ngilsizliklar bo'lmaydi. Mana 10 oy mobaynida 2000 dan ziyod odam halok bo'lgan. Transport vositalarini natijasida 7000 ga yaqin inson turli xil jarohat olgan.
Mana shu yo'limizda qanchadan qancha mana shunday ko'ngilsiz hodisalar bo'lyapti. Muhtaram azizlar, qoidasini bilsak haydashimiz kerak. Guvohnomalarni sotib olib, qoidalarni bilmasdan boshqarishlik bu zulm bo'ladi. Agar o'sha qoidani bilmasdan turib harakatlanyaptimi? Bir mana shunday transport hodisasi yuzaga keldimi? U mas'ul bo'ladi. Bu dunyoda ham javob beradi, oxiratda ham javob beradi. Bunga hujjat tayyorlab bergan, guvohnomani berganlar ham javob bo'ladi. Unga loqaydlik bilan munosabatda bo'lgan ota-onasi ham javob beradi. Bu narsalar ko'payib ketyapti. Borgan sari, xususan yoshlarda orasida bu narsalar nihoyatda avj olyapti. Bundan ehtiyot bo'lishligimiz lozim bo'ladi. Chunki inson hayoti uni qadriga yetishligimiz, uni asrab avaylashligimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni azim ushanda marhamat qilib aytadiki, astaiz billah وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ O'zingizni halokatga tashlamang. O'zingizni o'z qo'lingiz bilan halokatga tashlamang deydi Alloh. Bu nima degani? Halokatimizga sabab bo'laydirgan har bir ish bundan ogohlik bor. Alloh ogohlantiryapti. Xususan mana bu tezlikni oshirishlik masalasida nihoyatda ehtiyot bo'lishligimiz kerak. Aholi yashash joylariga yaqinlashyaptimi? Chegara qo'yib qo'ygan. Tezlikni chegaralab qo'ygan. O'shanga rioya qilishimiz kerak. Musulmon biz. Bu yaqinda Samarqandda bo'lgan avariyani ko'pchiligimiz ko'rdik. 140 tezlikda kelib, o'rtadagi temir to'siqqa shunday kirib ketgan o'rtasi bilan. Ichida 5 ta odam joyida o'lgan. U nima u? Dunyo ulamolari fatvo chiqardilar. 120 tezlikdan oshiq inson o'z joniga qasd qilishlik bilan barobar degan. Bir birodarimiz aytadilar, shu Misrda ketyapmiz dedilar, haligi haydovchi 119, 118 haydar ekan. Katta tezlik, nima? Trassada. Nimaga oshirmaysiz deb aytsak, ana shu fatvoni aytgan ekanlar. 120 va undan oshiq haydaganlar o'z joniga qasd qilishlik bilan barobar. Mana shuni rioyasini qilib haydaydi ekanlar. Lekin bizning yo'llarimiz bu narsaga javob bermaydi. Xususan shaharlarda ichida qanchadan qancha 50 tezlikka chegara qo'yilgan, 60 qo'yilgan, 70 qo'yilgan. O'sha joylardan 100-120 tezlikda o'tadi. Nima bo'ladi? Albatta bir baxtsiz hodisa yuzaga keladi. Nimadan? Mana shu shoshqaloqlikdan. Har bir musulmon bu narsalardan ogoh bo'lishlik kerak. Va xususan masjidga kelyapmizmi? Masjidga yaqin qolganimizda shu mashinalarimizni tartibli qo'yishimiz kerak. Birovga aziyat berishlik o'zi savob umidida kelyapmiz. Lekin mashinamizni noto'g'ri turar joyga qo'yganimiz sabab bir kishi aziyatlanadi. Bir kishiga aziyat berdikki, albatta bizga gunoh bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam hadis muboraklarda aytadilarki, yo'lda turibsizmi, yo'lda haqqini ado eting deydilar. Ko'zni tiyishlik va yo'ldagi aziyatlarni olib tashlashlik yo'lda haqlardan. O'zimiz yo'lga aziyat bo'lib qolsak, yo'lovchilarga ozor yaratib qo'yadirgan bo'lsak, albatta bu gunoh bo'ladi. Xususan mana juma namozlarida kelganimizda yo'llarni tirband qilib, mashinalar ko'p, noto'g'ri to'xtab, birovga aziyat berishlikdan ehtiyot bo'laylik. Muhtaram azizlar, bu narsalarni odobini o'rganishligimiz kerak. Musulmon inson hamma uchun o'rnak, hamma uchun namuna. Har bir holatimiz mana shunday go'zal bo'lishlik kerak. Payg'ambar alayhi salatu vasallam yuqoridagi hadis sharifda aytayaptilar-ku.
insonlarga go'zal xulq bilan muomalada bo'ling. Yurishimiz avtoulovda bo'lsin, piyodada bo'lsin yoki muomalada bo'lsin, har bir holatda mana shu go'zal xulqli bo'lishligimiz kerak. Mana shunda inshaalloh payg'ambar alayhi salatu vasallamda hadislarga muvofiq hayot kechirgan bo'lamiz. Yo'l harakati qoidalariga amal qilmaydigan kishiga transport vositasini boshqarish shar'an joiz emas. Bu qoida transport vositasini qoidalariga amal qilmaydigan insonni transport vositasini boshqarishligi shar'an joiz emas. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam aytadilar: "Man ashara ila akhihi bi hadidatin" فَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ تَلَعَنُهُ حَتَّى يَدَعَهُ. Müslüman, eğer bir Müslüman biraderge kural bilen uqtelse, ta onu tüşürmegünce fariştiler onge lanet ayted deydiler. Zamanımız ulemaları temir transport vasitelesini bilgilengen kaidelerge xiraf revişte haydab, kişilerine hayatıge tehdit salayetken haydavçiler hem xuddu şu hadisi tahtige kiret deydiler. Qoidaga rioya qilmasdan, qarama-qarshi tomondan kelayotgan yoki yonida ketayotgan yo'lovchiga, haydovchiga mana shunday aziyat beraydirgan inson mana shu tahdid solyaptimi? Birovda hayotiga, birovda moliga farishtalarning la'natiga sabab bo'ladi. Bundan har bir inson ogoh bo'lishligi kerak ekan. Shuningdek Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilarki, fa'ati kulli zi haqqin haqqahu. Har bir haq egasini haqqini bering deydilar. Haqqni egasiga berishimiz kerak. Yo'lda yuribmizmi? Piyodalar o'tyaptimi? Piyoda o'tish yo'lagida to'xtaylik. Qizil chiroq yondimi to'xtaylik. Yoki ketyapmiz tirband. Bu qo'shimcha yo'ldan chiqmoqchi. Unga yo'l beraylik, yo'lga chiqib olsin. Buni Rossiyada ishlab kelgan birodarlarimiz aytadi. Yo'l harakati madaniyati nihoyatda yuqori deydi. Samarqandga bordim aylanishga deyaptilar, to kegunumcha qo'rqib haydadim deydi. 200 kilometr masofaga. Bo'lmasam Rossiyada minglab kilometr yurdim. Biror marta xavf yo'q deydilar. Hamma bir-birini hurmat qiladi. Lekin bizda bu narsa, hammamiz musulmonmiz. Hammamiz bir vatandoshmiz. Bir-biriga mana shunday aziyat ko'payib ketyapti. Uni bugundan boshlamasak, bugundan o'zimizni isloq qilmasak, muhtaram azizlar, keyin kech bo'ladi. Mana bugun qoidalarini o'rgandik. Musulmon inson har bir sohada boshqalarga namuna bo'lishlik kerak ekan. Bunga biz labbay deb javob berishligimiz kerak. Mana shu joyda o'tirgan minglagan insonlar, kamida yarimimizdan ko'pimizda avtoulovimiz bor. Agar o'zimiz mana shu qonun qoidaga rioya qilgan holatda tartibli haydaydirgan bo'lsak, atrofimizdagilarga xush muomala bo'laydirgan bo'lsak, ularda haqqiga rioya qilaydirgan bo'lsak, sizdan bunisi o'rganadi, qo'shningiz o'rganadi, hamkasbingiz o'rganadi. Natijada shaharimiz tartibli holatga kelib qoladi. Alloh subhanahu va taolo hammalarimizni o'zi isloq qilsin. Bu qoidalarga chiroyli rioya etib bormoqligimizni Alloh nasib aylasin. Hayotimizni asrashligimizni, hayotimizga xavf solaydirgan narsalardan Alloh o'zi saqlasin. Alloh subhanahu va taolo hammalarimizga istiqomati shariatni payg'ambar alayhi salatu va salom aytganlari kabi insonlar bilan chiroyli muomalada hayot guzaronlik qilmoqligimizda Alloh nasib va muyassar aylagan bo'lsin. Robbi yassir va la tu'assir va tammim bil xair bi rahmatika ya arhamar rahim.